Bolalar, qalaysizlar, zo'rmisizlar? Sizlarga mana shu o'yin logolarni top o'yini qiziq bo'pti. Mana sizlar qiziqqan o'yin o'sha. Qiziqqan bo'lsanglar, mana yana bitta shu o'yinni sizlarga qo'yib beraman. Kanalimda juda katta просмотр yig'ibdi. Shuning uchun mana sizlarga ham bir marta mana shu videoni olib beraman. Mana стрелка mana so'rayapti. Nima deyapti? What what? What what what? Boraylikchi, nima deyapti ekan? Voy voy. Bolalar, sizlarga juda kattakon rahmat. O'tgan videoda chiqardim. 10 ta obunachiga erishdik. Kanalimizda ham просмотр lar katta bo'ldi. O! Kanalimizda ham просмотр lar, oy, qayerga yurishim kerak. Kanalimizda ham просмотр lar katta bo'lyapti. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlarga, bolalar, kattakon rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Bundan ham ko'plarga erishamiz hali biza. Sizlarga kattakon. O, qaranglar, biz ham bunaqaga bunday shunchaki boramiz, bolalar. Yeah boy, yeah boy. Keldi, keldi. Nechta bor olamiz bunda? Aytmadi ham. Mayli. Biz keldik, ana endi pulimizni olamiz. Let's go. Ketdi. Oldik biz pulimizni. 10 ming dollar ketdi. Bizlarda 21 ming dollar bor. Sizga o'yin yoqqani uchun, katta просмотр yig'gani uchun yana olyapman. Yana chiqsam bo'ladimi? Qani? 24 soatdan keyin ekanda. Bo'lsa biza yurib boramiz. Oppa. Dominance. O'tgan o'yinda shunday xato qilgandik, endi xato qilmaymiz. Ay, yetdimmi? Yetdimmi? Voy! Nima qilishimiz kerak? Shunchaki nima deyapman? Shunchaki xato qilmasligimiz kerak. 5 ming dollar beramiz. Qildik, berdimi 5 ming? Biz nimadirlar sotib olsak bo'ladi. Chaqirdim. 5 ming beradimi endi? 27 ming dollar bay 10x va unaqa 2% tushishi mumkin ekan. 3 mingga ochamiz. Ketdi, nima tushar ekan bolalar? Voy, ne. Mayli, ketdi. Mana bu necha Robux? 79 siyoq deyapti. Olamiz, mana senga. Hozir olib qo'yildi. Mana bu nima sotuvchi items? 250 ming dollarmi bu? Yo, 250 ming dollar. Arzonroq narsa yo'qmikan? Arzon. Biz hali pulimiz yetmaydi. Biz hali yetadi deb yuribmiz. Bolalar, yana ham mana shu logolarni top ikkinchi qismida aktivda ko'tarsanglar, men yana ham ikkinchi qismini olaman bu. O'ta o'tamizlar. Yana uchinchi qismini olaman buni men. Logolarni topdi. Biz 10 ta obunachiga erishdik. Nimaga obunachilarni kimlar menga obuna bosgan akkauntimni ko'rib bo'lmas ekan. Lekin sizlarga juda kattakon rahmat. Juda ham xursand bo'ldim bolalar. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlar tushuna olmaysizlar. Men birinchi YouTube'da 10 ta obunachimni halol yig'dim. Halol birinchi 10 ta obunachimni yig'dim. Juda kattakon rahmat. Juda kattakon rahmat. Ana YouTube. Biz chunki YouTube'da 10 ta obunachiga erishdik. Timer qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Hidi admin hali. Keyingi o'yinlarda donat qilamiz. Halicha donat qila olmaymiz. Discord qaysi edi? Mana bo'lmadi. Ha, bilaman. Kompyuterimga mana yuklovdim. Ketdi bola. Voy, voy, hozir Mastercard nima edi? Master aniq mana bo'ldi, yozib qo'ygan ekan. Oppa, mayda dosi. Pepsi, yet. Qani Pepsi shu turib olaylik. Hozirga bir narsani ko'rsataman. Yo, mayli, keyin ko'rsataman. Hozir shu kechimizga ontiga borib olaylik, keyin ko'rsataman. Voy, men ana ochildi deb o'ylaman. Voy, free ekan. Voy, free ekan. Roblox, Roblox. Mana. Oh, блин, turdik. A, bizada freezi bor ekan, aniq 24 soatda beriladi-yu. Revive, tiriltirish joyida. O, omadimiz keldi. E, Oreo yo'q-ku. Nimaga chaqirasan sen? Nimaga? Oldimmi? Shu uchunmi? Anta Oreo'ni yo'q ko'rmaganimga ko'rsatyaptimikan deyapman. Doppolaga. Ho, doppol ekan. Qayoqda edi o'rganayotgan joyimiz? Mana. Unique. Nimaga har doim shunday bo'ladi? Oh my god, oh my god, easy jujul. Jujul. Oh, primo. Snapchat. Yetdi. Yetdi. Altga borib sizlarga zo'r narsani ko'rsataman hozir. Set, set, ta, ta. Oy, ne o'rayapti bular? Reddit. Reddit nima edi bolalar? Nima qilyapsan? Chaqirsam? Oy, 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 to'g'ri topibsiz. Chunki amerikanskiy ilovlarni ko'pini bilmayman hali. Bizda yurakdan qolgan, faqat Roblox ko'proq bilaman. Yurakdan qolgan u o'yinimizda. Sakraymiz, Olimpiya. Nima edi u narsa? U narsa nima u? Mana, mana. Olimpias. Sakrab bitta. Sakrab. Oppa. Yo'q. Voy, Pringles, Pringles, chips. Chips, chips yaxshi ko'radiganlar. Kommentariyani to'ldirib tashlanglar o'zinglar. Kommentariylarniki. Pringles. Let's go guys, let's go. Microsoft. Yet. Ay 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 yasha hay. Oz qolibmiz baqaylar. Ozgina qolibmiz. Sakra sakra o'yna, sakra o'yna. Duolingo. Qushcha, qushcha, qushcha. Oxirgi kunda tushib ketardim. Nima bo'lyapti? Nima deyapti? Is deganmi? Oy, qoch, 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 qoch. Tekinmikan debman-da. Qaytib ko'rmadi boshqa narsa. Bor, o'zi yetmasdim menimcha. Ona bola Roblox men videolarimni ko'rsanglar, sizga bitta iltimosim bor. YouTube'dan ona bola Roblox deb yozsanglar chiqadi. Tezroq jonli efir qilib turinglar. Bir haftadan beri deyarli jonli efir qilganinglar yo'q. Mana sizlar kuzataman. Birga o'ynaylik durizamda borsiz. Muhammadjon, birga o'ynaylik. Mana sizlar bilan durizamda borda o'ynagim kelyapti-da. Voy, chiqib ketdim. Dan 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 Pepsi qani? Shu Pepsi. Shu. Voy, yo'q edi-ku. Ah, tezroq ona bola Roblox video chiqarsanglar, men sizlarni kuzataman. Birga Muhammadjonmi, shu qaricha o'g'lingizni o'ynaylik biz ham. Damins. Damins. Sakrori, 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 kelyapti, sakrori. BMW legenda, BMW legenda deydi bitta. Kommentariya BMWchilarnikida. Boshqa kimlarga bo'ladi? BMW muxlisi bo'lsanglar, yurakdan sizlar. Oppa, oppa, oppa. Nima edi mana shu? Mana shu. Lulemon? Shu. Voy! Ne? Blok. Blok ochamiz ham. 12 ga 9 ming. Ketdi-da mana. Sizlar uchun. Voy, qayerga tushdi? Qayerga tushdi? Qo'limdami? Qani? Blokim qani? Open a. Bola ketdimi? Ketdi mana. 10 ta qilamiz. 10 ta. Nima tushadi deb o'ylaysizlar? 725. Fu. Fu narsa, fu narsa. Ha, 9 ta. Ketdi, ketdi, ketdi. $1000. Fu, bu ham. Yoqmadi. 1%li bulut, 1%li tushi 1%. Voy, hech bo'lmasa 2000 tushsin edi. To'xtanglar, bitta narsani ko'rib olayim. Ammo qaranglar, sizga bitta narsa ko'rsataman. Bu Telegramimizda bizani. Telegramimizda iltimos o'tib obuna qo'yinglar. Mana men Asl aka, Asl Pasiqchi aka 3 ta desanglar ham, Telegram shuni yozsanglar ham chiqib keladi bolalar. Matni hamma narsani ishlab, короче, ko'p narsalar qilamiz. Serverlar, har xil narsalar o'tib yaxshi bolalar. Telegram kanalimizga. Fu, мусор narsalar tushyapti-ku. Bilaman televizorlaringni man bu joydan bu yoqqa uncha kamnaqa telefonda olgandek ko'rinyapti. Chunki monitorim maydada, olganimga monitorim maydaroq, shunga olganimda chiqyapti. Salgina maydaroq, shu uchun ko'rdinglar, ekraninglar sal anaqa chetida joy qolib ketyapti. Shu salgina monitorim maydaroqda, salgina kattaroq bo'lganda salgina ekraninglar to'lib turardi, lekin sal yana maydaroqligi uchun endi unga endi anaqa gap gapirib o'tmaysizlar bolalar. 1% tushdi! Oh my God! Oh my God, bolalar! $1000 bo'ladi bizada. Boshqa olib qolmadi. Bo'ldi. Bunda uchadimi? Bunda nima qiladi? Uchsa bo'ladi-ya. Voy, блин! Necha minut bermaydi? Bundaqa. Hatto o'lmasdan ishlatish kerak, shundaymi? Boramiz, $10,000 olib kelamiz. Yoki $10,000 olganimizdan keyin o'chib ketadimi? Nima bo'ladi bola, o'zi o'ylanglar. Bundoq tepaga uchaylik. Voy, o'lib qoldim. Uchib ketmaydimi? Bundoq qilaylik. Olaylik qo'lga. Ha, bo'lmas ekan, bo'ldi. Ketdi biza. $10,000 ga qarab uchamiz bulutchada. Vau, bizga 1% bulut tushdi. Juda ham zo'r tushdi lekin. Qani xohlagancha uchasizlar, borasizlar, olib kelasizlar. $10,000 shuni easy yig'asizlar. Balki $10,000 olgandan keyin hozir yo'qolib qolishi mumkin. Ha, bu bulutcha. Chunki ko'plarda shunaqa bo'ladi-da. Hozir ko'raylikchi, yo'q bo'lib qolmaydimikan. Videomiz 13-daqiqa boshlandi. Yana 2 daqiqacha olaylik. Qo'yib olaman sizlarga. Tepasiga turdimmi? Tepasidamanmi? Nima qilaylikchi? Voy! Bos, bos, bos mana buni. Voy, ey, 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 ay, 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 yasha, hay. Monster. Bitta bosamiz, $10,000ni olamiz, imchamizga ketamiz yana. Oldik. Claim $10,000 ketdi, yana boramiz, olib kelamiz. Bundoq olaylik. Ketib qoling yo. 3 biza, 3. Ana yalang'och bilan oqsa. Ketdi biza bulchamizda, uchamiz, uchamiz, uchamiz. TikTok, TikTok. Mana shu narsa izvordi bor-ku. Hozir qo'limga suv tushib ketadi, shundaymi? Bundoq qilamiz. Ha, bo'lmas ekan. Maza ekan bulutcha, lekin chiqib ketsa o'yindan, yana qaytib kirsa bor, yo'q bo'lib qoladi mana shu. Shuning uchun chiqib ketmayman. Endi video tugagandan chiqib ketadi. 15-daqiqa boshlab boramiz. Borgunimizcha yetsa, like, obuna, to'g'ri mikrofonni oldirog'imga qo'yib olaydi. Voy, bora olamizmi? Bora olamizmi? Bora olamizmi? 28, 29, 30 soniya, 30 soniya. Nima yurmayapti? Sizlar borishlaring kerak yo'q botga. Bo'ldimi? Bo'ladimi? Bo'ladimi? Chat, kommentariya. Voy, olmadi. Bos, bos. Yetadimi? Yetadimi sizlarga? Yetadimi? Yetadi, yetadi, yetadi. Olamiz a. Xullas, bolalar, video yoqqan bo'lsa sizlarga kanalimga obuna, videomga layk bosish esinglardan chiqmasin. Buni yana qismini olaman. Bolalar, sizlarga rahmat ko'rganinglar uchun. Juda ham xursand bo'ldim. Hay, bye bye.